bismillahir rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin muhammad solih munadjid hafizullohni zaif iymonni ko'rinishlari nomli kitoblarini o'qiyotgan edik zaif iymonni ko'rinishlaridan alomatlaridan 13. uchinchisini o'rganamiz o'n faqat ishlarga unda gunoh qilinishligi yoki gunoh bo'lmaslik tomonidan qarashlik basari an al-makruh qarashlikva makruh ishlardan ko'z yumishlik makruh ishlarga e'tibor bermaydi qilib ketaveradi lekin gunoh ish bo'lsa to'xtaydi shubhali ish bo'lsa to'xtamaydi makruh ishlardan tiyilmaydi ishlarni ham gunohmi gunoh emasmi deb so'raydi agar gunoh bo'lsa qilmayman deydi gunoh bo'lmasdan makruh bo'lsa yoki shubhali bo'lsa qilib ketaveradi mana bu iymonni zaifligini ko'rinishlarida فبعض الناس عندما يريد يعمل عملا من لا عن البر بعض insonlar agar bir amalni qilmoqlikni xohlasa yaxshilik amallari haqida so'ramaydi qaysi amal yaxshi amal shuni qilsam ajrim savobim ko'p bo'lsa Allohning huzuridagi darajam kattaroq bo'lsa degan unda maqsad yo'q وإنما يسأل هل هذا العمل يصل إلى الإثم أم لا كي وادم دو سورة جن بو عمل جنوح كي يتب باردم يعني جنوح درجة سيكي باردم يكي بار ميدم شو نرسدن صوري جنوح مي جنوح ماز من أبو نرسان سورة هل هو حرام أم أنه مكروه فقط أو حرام يكي فقط مكروه مي؟ شو نرسان سوري

مكروه أمل لرن يوكي شبها أمل لرن قلش نكتان ما نقلوش ناسيه موضوع ميكي وشانا سمحرم بولمسه حرام بولمسه ومكروه شبها لي لرن وهذا عين ما أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله من أبو رسول الله وشبوسو زاربنا خبر برينيه عين وزن من وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه kim agar agarshubhali amallarga kirib qolsa shubhali amallarga tushib qolsa u haromga tushib qolibdi haromga ge kirib ketibdi hududlarni himoyaga olib qo'yilgan chegaralab qo'yilgan joylarni atrofida ok şey. qo'y şey. boqayotgan cho'ponga o'xshaydi qo'y boquvchiga o'xshaydi tez orada u joyga kirib ketishligi mumkin qo'ylarni belgilab qo'yilgan kirishlik man qilingan hududlarda boquvchi qo'ycho'ponlarga o'xshaydi qo'yni şey. aqli bo'lmaydi o'sha joyga keyin kirib ketadi shubhali narsalarda yurgan makruh narsalarda yurgan odam ham shunga o'xshaydi şey. tez orada u harom amallarni qilib harom amallarni ichiga kirib qolishligi mumkin chunki bu ishlarga faqat amallarga faqat shubhalimi shubhali emasmi makruhmi harommi shu tomonidan qaraydi makruh bo'lsa qilib ketaveradi bemalol shubhali bo'lsa qilib ketaveradi harom bo'lsa to'xtashligi mumkinbalki ba'zi insonlar agar bir narsada fatvo so'rasa masalada fatvo so'rasa va unga u narsa harom ekanligi xabar berilsa yasalu hal hurmatuhu shadidatun u odam so'raydi o'sha fatvo so'ragan narsasida agar harom deb fatvo berilsa undan so'raydi uni haromligi qattiqmi yoki yengil qanaqa og'ir harom qilingan ish bo'lsa uzoqlashligi mumkin yani, yengil bo'lsa qilib ketaveradi va uni ustiga qurilayotgan gunohni miqdori qancha bil munkari va bunga o'xshagan odamlar uni oldida munkar yomon ishlardan uzoq uzoqlashlikka e'tibor bo'lmaydi Bal indahu isti'dadun harom. balki uni oldida harom martabalarni birinchisini qilishlikka avvalini qilishlikka bor. harom martabalari shubhalik bo'ladi makruh bo'ladi keyin keyin haromga o'tib ketadi shu narsalarni qilishlikka tayyorgarlik bor bu odam rasululloh hadisda aytganlaridek harom yo'lga kirib ketishligi juda ham tez bo'ladi va kichkina gunohlarni nazar pisan qilmaslik bor bu odamni old mana bu narsalar kichkina gunohlarga e'tibor bermaslik ularni nazar pisand qilmaslik nimani keltirib chiqaradi bu odamdan olloh harom qilgan narsalarga jur'at qilishlikni keltirib chiqaradi va u bilan bu inson bilan ma'siyatni o'rtasini to'suvchi narsalarni ketishligini keltirib chiqaradi u rasululloh sallallohu alayhi vasallamsi shuning uchun rasululloh sallam sahih, sahih hadisda aytganlarki لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال الجبال تهامة بيضا أمتنا بعض قوم لاردن بلمن بلار قيامة كنا تهامة طاغدك يحسلك لارنا علب كالشاد اللهم حضوريا تهامة طاغدك تهامة yaxshiliklarni olib kelishadi <že203> <bullied songs> a allohu azza vajalla haba manur olloh taolo keyin uni habaa manfura qilib yuboradi chang to'zon qilib uboradi chang to'zon bo'lgan narsa nimaga foydasi tegadi foydasi bo'lmaydi uni qilgan amallari chang to'zonga o'xshab ketadi manfura ya rasululloh sifhum lana jallihim lana صحابة صوبان رضي الله عنه رسول الله كا رسول الله بزغي ولا نصفة لابيرين بزغي ولا لابيرين كم لا رولا؟ إلا نكون منه ونحن لا نعلم بل ما استولى الدم وبقى ما قال أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها imom ibn mojja rivoyat qilgan hadis rasululloh sallollohu alayhi vassallam ularni aytdilarki ular sizlarni birodarlaring va sizlarni yaqinlaring minjildai ya'ni sizlarni yaqinlaringdan sizlarni ichilaringdan bo'lgan odamlar sizlarni saflaringdan bo'lgan odamlar sizlar bilan bir xil millati ham bir xil sizlarga o'xshagan insonlar musulmonlikni da'vo qiladigan musulmonmiz musulmonmiz deb aytadigan islom buyurgan amallarni qilib yuradigan odamlar kechadan sizlar olganlaringdek ular ham olishadi ya'ni kechalari namoz o'qishadi sizlar kechalari namoz o'qiganlaringdek lekin ular agar alloh taoloni harom qilgan amallari bilan birga bo'lib qolishsa o'zlari holi qolsa o'sha narsalarni qilib ketishadi Qani ulardagi sifat harom amallar bilan o'zlari yolg'iz qoladigan bo'lsa Alloh harom qilgan amallar bilan ular o'zlari yolg'iz qolsa o'sha amallarni qilib ketishadi. mana shu sifatga ega bo'lgan insonlar. Fa tajiduhu al-muharrami duna va insonlaru odamni ko'rasizki harom narsaga saqlanmasdan taraddudlanmasdan tushayotganligini bu odam taraddudlanib siqilib harom narsaga tushayotgan odamdan yomonroqdir harom narsaga tushadi harom narsani qiladi taraddud bilan qo'rqib qalbi eziladi siqiladi mana shu odamdan bu odamning holati yomonroq ala khatari. ikkala odam ham xatarning ustida aswa min athani, lekin birinchisi ikkinchidan yomonroq mana bu turdagi odamlar iymoni zaiflashganligini natijasida gunohlarni yengil sanaydi gunohlarni e'tiboriga olmaydi e'tiborsiz qoldiradi va munkar amalni qilayapman deb ham ko'rmaydi munkar amal qilganim yo'q deb aytadi harom amal qilganim yo'q deydi ولذلك يصف ابن مسعود رضي الله عنه حال المؤمن وحال المنافق بقوله: شنو يكون ابن مسعود رضي الله عنه شبوس زاربلا مؤمن ده حاله تبلن، منافقنا حالتنا بالدرجة بيردلا. بيان قلن. إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه مؤمن. uni ustiga tushib ketishligidan qo'rqib turgan tog'ni tagida o'tirgandek gunohlardan qo'rqadi shunchalik qo'rqadi tog'ni tagida o'tirgan odam tog' tepasiga tushib ketishligidan qo'rqib o'tirgan bo'lsa qanaqa qo'rqadi juda ham ehtiyot bo'ladi juda ham hushyor o'tiradi <laughs> mo'min odam gunohlaridan shu kabi qo'rqadi mana shunday qo'rqadi <laughs> yara zunubahu marra ala anfihi, bihi hakaza va fojir bo'lsa munofiq fojir bo'lsa gunohlarini go'yoki burniga pâşşa pashsha qo'nib pashshani bunday qilib haydab yuborgan odam kabi ko'radi gunohlarga shunaqa e'tibor beradi fojir munofiq odam musulmon bo'lsa doim gunohlardan qo'rqib yashaydi agar gunohlarga e'tibor bermasdan bu kichkina gunohku bu mayda gunohku alloh kechiradi bu makruhku bu shubahali amallarku haromligi aniq emasku deb e'tibor bermasdan amallarni shunaqangi amallarni qilib ketadigan bo'lsa bu odam harom yo'lga kirib ketishligi hech gap emas olloh saqlasin chunki sekin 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 darajama daraja bo'lib pog'onama pog'ona bo'lib harom yo'lga kirib ketadi bu voqelikda juda ham ko'p ko'rilgan mana bu iymonni zaifligidan bu holatni o'zida sezayotgan odam o'zini isloh qilishlik kerak inshaalloh kitobda